Xabar berganimizdek, O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev 11-12 noyabr kunlari Turkiyaning Istanbul shahrida bo'lib o'tgan Turkiy tilli davlatlar kengashining 8-chi sammitida ishtirok etdi. Sammitda savdo, investitsiya, yashil iqtisodiyot, raqamli texnologiyalar, transport, ta'lim va madaniyat sohalaridagi hamkorlikni rivojlantirish masalalari ko'rib chiqildi. Hozir ushbu nufuzli forum va uning doirasida o'tkazilgan tadbirlarga bag'ishlangan maxsus ko'rsatuvni e'tiboringizga havola etamiz. Turkiy tilli davlatlar hamkorlik kengashi 2009 yil 3 oktyabrda tashkil etilgan bu tuzilma 12 yil davomida ham mintaqaviy ham xalqaro miqyosda tobora faollashib borayotgan tashkilotlardan biriga aylandi. Bu faollashuvning albatta mustahkam asoslari bor. 4.3 million kvadrat kilometr maydonga 150 millionga yaqin aholiga ega a'zo davlatlarning yalpi ichki mahsuloti bugun 1 trillion AQSh dollariga yetmoqda. Taraqqiyot bilan bir vaqtda turli tahdidlar ta'siri ostida yashayotgan dunyoda bugun mintaqaviy tuzilmalarning faollashuvi tabiiy zaruriyatga aylanmoqda. Ayniqsa pandemiya sharoitida bu o'zini to'liq isbotladi. 2019 yilda O'zbekiston tashkilot a'zoligiga rasman qabul qilingandan keyin tuzilma formati to'laqonli shakllandi. A'zo davlatlar orasida aholi sonining ko'pligi bo'yicha 2-chi o'rinda turuvchi O'zbekistonning Turkiy kengashga qo'shilishi tashkilot faoliyatiga katta kuch va shiddat bag'ishladi. So'nggi 3 yildan buyon mamlakatimiz Turkiy kengashning oliy darajada o'tkazilayotgan barcha sammit va anjumanlarda faol ishtirok etmoqda. Unda O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyev tomonidan ilgari surilayotgan tashabbuslar a'zo davlatlar tomonidan qo'llab-quvvatlanayotganligi va bu takliflar barcha sohalarni qamrab olayotganligi bilan ham siyosiy ham iqtisodiy ahamiyatga ega. Qisqa muddatda O'zbekistonda tashkilotning qator muhim tadbirlari, jumladan Xiva shahrida madaniyat, Qo'qon shahrida turizm vazirlarining uchrashuvlari, Toshkent shahrida esa yoshlar forumining yuqori saviyada o'tkazilganligi ham mamlakatimizning tuzilma doirasida yuksak nufuzga ega bo'lib borayotgan ligini to'liq tasdiqlaydi. Yana bir muhim ko'rsatkich diqqatga sazovor. 2021 yilning 9 oylik davrida tovar ayirboshlash hajmi O'zbekiston va Ozarbayjon o'rtasida 83.3 million. Qozog'iston bilan 2 milliard 803 million. Qirg'iziston bilan 682 million. Turkiya bilan 2 milliard 432 million. Mamlakatimiz va Vengriya o'rtasida 75.6 million. Turkmaniston bilan 491.3 million dollarni tashkil etdi. Umuman, O'zbekistonning Turkiy kengashga a'zo hamda kuzatuvchi davlatlar bilan o'zaro tovar ayirboshlash hajmi 6 milliard 567 million AQSh dollaridan ortiqni tashkil qilib, 2016 yil bilan taqqoslaganda 1.9 barobar ko'p ekanligini ko'rishimiz mumkin. Umumiy tarix, til, qadriyat va mushtarak diniy uyg'unlikka ega mamlakatlar o'rtasida bugun o'ziga xos qardoshlik ruhi aks etmoqda. 2021 yilning 12 noyabr kuni Turkiy tilli davlatlar hamkorlik kengashining 8-chi sammiti Turkiyaning Istanbul shahrida bo'lib o'tdi. Sammitda ishtirok etish uchun O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev joriy yilning 11-12 noyabr kunlari Turkiyaga tashrif buyurdi. Davlatimiz rahbarini Istanbul xalqaro aeroportida Turkiyaning rasmiy shaxslari kutib oldi. Marhaba asker. Tashrifning birinchi kunida prezidentimiz Turkiy tilli davlatlar hamkorlik kengashi bosh kotibi Bag'dod Amriyevni qabul qildi. Uchrashuvda tashkilot doirasidagi ko'p tomonlama hamkorlikning dolzarb masalalari ko'rib chiqildi. Kengashga a'zo davlatlar o'rtasidagi konstruktiv muloqot jadal rivojlanayotgani va amaliy hamkorlik kengayib borayotgani mamnuniyat bilan qayd etildi. Xususan, keyingi yillarda O'zbekistonning Turkiy kengash mamlakatlari bilan tovar ayirboshlash hajmi 2 barobarga ortdi. Qo'shma korxona va loyihalar soni 4000 taga yaqinlashdi. Davlatimiz rahbari butun mintaqa barqarorligi va ravnaqini ta'minlashga qaratilgan muhim loyiha va dasturlarni ilgari surishda kengash imkoniyatlaridan samarali foydalanish muhim ekanini alohida ta'kidladi.
Uchrashuv davomida bosh kotib Bag'dod Amriyev davlatimiz rahbariga bo'lajak sammitga tayyorgarlikning borishi, tadbir dasturi va kun tartibidagi masalalar to'g'risida ma'lumot berdi. Саммит имеет огромное значение для всего тюркского мира. Я был на приеме у господина президента. Саммит бутун турк дуниосу учун катта ахамиятга эге. Мен жана президент Шавкат Мирзиёев кабулида болдум ва у хам айнан шуну таъкидладики, турк дуниосу доирасидаги хамкорликда tub burilish bo'ladi. Yuqoridagi uchrashuvlar natijalari turk dunyosi doirasida, shuningdek davlatlarimizning iqtisodiy, ijtimoiy sohalardagi hamkorligini kelgusida yanada rivojlantirishga ijobiy ta'sir ko'rsatadi. Uchrashuvimizga tashrif buyurgan janob prezident o'tgan davrda ham ko'plab qimmatli tashabbuslarni ilgari surgandi. Ularning bir qismini amalga oshirdik, boshqalari bo'yicha ishlashda davom etmoqdamiz va bugun ham yana bir qancha qimmatli g'oyalar, takliflar bildirdi, tegishli tavsiyalar berdi va biz bularni albatta amalga oshiramiz. O'tgan yili janob prezident yoshlar forumini tashkil etish bo'yicha tavsiya bergandi. Chunki bugun yoshlar masalasi biz uchun ustuvor yo'nalish. Shundan kelib chiqqan holda Toshkentda bu yil 20-sentyabr kuni yoshlar ishlari masalalari bo'yicha tashkilotlar rahbarlari bilan yosh tadbirkorlar forumini o'tkazdik. Bu juda ham muhim va yuqori darajada tashkil etilgan tadbir bo'ldi. Ko'zlari yonib turgan yoshlar tashrif buyurdi. O'tgan yili shuningdek janob prezident samarali sayyohlik biznesini yo'lga qo'yishni topshirgan edi. Biz ushbu topshiriqni bajarishga kirishdik. Joriy yil yozda davlatlarimizning turizm vazirlari Qo'qonda jam bo'lishdi va Qo'qon shahrini turk dunyosining turizm poytaxti deya e'lon qilishdi. Biz bugun faoliyatimizning boshqa yo'nalishlarini ham chuqur mazmun mohiyatiga ega tashabbuslar bilan boyitib bormoqdamiz. Investitsiya fondini tashkil etish, ushbu imkoniyatdan qanday oqilona foydalanish va boshqa masalalarda janob prezident o'z topshiriqlarini berdi. Tabiiyki, bu loyihani amalga oshirishda biz albatta ularning barchasi inobatga olamiz. Jamg'arma kelgusi yil o'rtalaridan ish boshlaydi. O'ylaymanki, bu davlatlarimiz o'rtasidagi iqtisodiy munosabatlarni rivojlantirish uchun muhim instrument bo'ladi. Instrumentum для развития экономических отношений между нашими странами. O'zbekiston dünyaya yeni bir pencere açtı. Bir beyaz defter açtı. Yaqin yillarda O'zbekiston dunyoga yangi eshiklarni qaytadan ochdi. O'z tarixida yangi sahifa ochdi. Bu sahifada bizga ko'ringani shuki, O'zbekiston erkin tadbirkorlar, chet eldan kelgan ishbilarmonlarni qabul qilishi bilan ularga qulay imkoniyatlarni yaratib berish orqali bu boradagi barcha standart iqtisodiy qoidalarga rioya qilishi bilan yangi imij yarata oldi. Bu imij O'zbekistonning yaqin kelajakda Markaziy Osiyo mintaqasida g'arb davlatlarining e'tiborida bo'lgan investitsiyalarni jalb qiladi gan mamlakat bo'lishini kafolatlaydi. Men yaqinda Toshkent va Samarqandda bo'lib shunday xulosa qildimki, 2 yillik pandemiya davrining imkonsizligi, qiyinchiliklari O'zbekistonni yanada kuchliroq qilibdi. Pandemiya qiyinchiliklariga qaramay, O'zbekistonda ishlab chiqarish va qurilish ishlari jadal davom etayotganiga guvoh bo'ldim. Yaqinda esa yangi O'zbekiston deb atalgan go'zal bir bog' qurilganini ko'rdim. Bundan 40-50 yildan keyin ham bu bog' madaniyat markazi bo'lib qolishiga ishonaman. Bularni gapirgandan keyin yana bir narsani ta'kidlashni istardim. Bugungi O'zbekiston zamonaviy demokratik tamoyillar asosida jadal rivojlanyapti. Yaqinda bo'lib o'tgan prezident saylovlarida ham bunga guvoh bo'ldik. O'zaro munosabatlarimizga 30 yil bo'ldi. 30 yil bu aytishga oson bo'lgan davr. Ana shu yillar davomida O'zbekiston avvalo o'z birligini saqladi, o'z mustaqilligini mustahkamladi. Butun turk dunyosiga namuna bo'la oladigan bir davlat bo'ldi va uning Turkiy kengashdan joy olishi ham eng to'g'ri qarordir. Zero Turkiy kengashning O'zbekistonga ehtiyoji bor va men har doim aytaman, O'zbekistonsiz Turkiy kengash bo'lmaydi. Ben her zaman söylüyorum. O'zbekistonsiz Türk Konseyi olmaz diyor. Tashrifning ikkinchi kuni dastavval O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev Istanbul shahrida o'tayotgan Turkiy kengash sammiti doirasida o'zi uchun ajratilgan qarorgohda Qirg'iz Respublikasi prezidenti Sadir Japarov bilan uchrashuv o'tkazdi. Muloqotda davlat rahbarlarining joriy yil mart oyida Toshkentda o'tgan uchrashuv chog'ida erishilgan kelishuvlarni amalga oshirish masalalari ko'rib chiqildi. Savdo-iqtisodiy hamkorlik barqaror sur'at bilan rivojlanib borayotgani mamnuniyat bilan qayd etildi. Aytish kerakki, bugun ikki davlat o'rtasida tovar ayirboshlash va yuk tashish hajmlari ortmoqda, avia qatnovlar ko'paymoqda. Mashinasozlik, elektrotexnika, energetika, qishloq xo'jaligi, logistika va boshqa tarmoqlarda, shu jumladan yangidan tashkil etilgan qo'shma investitsiya jamg'armasi resurslarini jalb qilgan holda istiqbolli kooperatsiya loyihalari ishlab chiqilmoqda.
Madaniy almashinuvlar kengayib, muhim gumanitar dasturlar amalga oshirilyapti. Uchrashuvda Xitoy, Qirg'iziston, O'zbekiston temir yo'lini qurish loyihasini jadal ilgari surishga alohida e'tibor qaratildi. Shuningdek, mintaqaviy hamkorlik, shu jumladan Turkiy tilli davlatlar hamkorlik kengash doirasidagi sheriklikning dolzarb masalalari yuzasidan fikr almashildi. Shundan so'ng Istanbul shahrida Turkiy kengash kotibiyatining yangi binosi oldida bayroq ko'tarish va ushbu binoning ochilish marosimi bo'lib o'tdi. Marosimda O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev va qardosh mamlakatlar rahbarlari ishtirok etdilar. Tantanali ravishda O'zbekiston, Ozarbayjon, Turkiya, Qirg'iziston, Qozog'iston, Vengriya, Turkmaniston hamda tashkilotning bayroqlari ko'tarildi. Tadbirda mamlakatlarimiz o'rtasidagi ko'p qirrali sheriklikni yanada rivojlantirish muhim ekanligi ta'kidlandi hamda ushbu kotibiyat tashkilot maqsad va vazifalarini amalga oshirishda bundan buyon ham muhim o'rin tutishiga umid bildirildi. Turkiy kengash kotibiyati binosi 19. asr boshida barpo etilgan bo'lib, u Istanbul shahrining Fatih tumanida joylashgan. Kengashning 8-sinchi sammiti Turkiyaning qadimiy tarixiga ega demokratiya va ozodlik orolida bo'lib o'tdi va bunda o'ziga xos ramziy ma'no bor. Kengash majlisida O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev, Ozarbayjon Respublikasi prezidenti Ilhom Aliyev, Qirg'iz Respublikasi prezidenti Sadir Japarov, Qozog'iston Respublikasi prezidenti Qosim Jomart Toqayev hamda Turkmaniston prezidenti Gurbanguli Berdimuhamedov va Vengriya bosh vaziri Viktor Orban qatnashdi. Summit kun tartibiga muvofiq savdo, investitsiyalar, yashil iqtisodiyot, raqamli texnologiyalar, transport va kommunikatsiyalar, ta'lim va madaniyat sohalaridagi ko'p qirrali munosabatlarni har tomonlama kengaytirish va mustahkamlash masalalari ko'rib chiqildi. Summitda O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev nutq so'zladi. Muhtaram Recep Tayyip Erdogan janob oliylari, hurmatli davlat va hukumat rahbarlari, Jahon sivilizatsiyalari chorahasida joylashgan go'zal Turkiya zaminida qadimiy tarixga ega demokratiya va ozodlik orolida sizlar bilan diydor ko'rishib turganimdan benihoyat mamnunman. Avvalambor Ozarbayjon Respublikasi prezidenti hurmati Ilhom Gaydarovich Aliyevga tashkilotimizga samarali raislik qilganlari uchun minnatdorchilik izhor etaman. Ozarbayjon xalqiga mamlakat hududiy yaxlitligi tiklanib, tarixiy adolat qaror topgan qutlug' sana g'alaba kuni munosabati bilan chin dildan tabriklayman. Shu bilan birga hurmatli Ilhom Gaydarovichni sizni Turkiya dunyoning oliy ordeniga sazovor bo'lganingiz bilan ham samimiy tabriklayman. Uchrashuvimiz mezboni qardoshim Recep Tayyip Erdogan janob oliylariga anjumanimizni yuqori darajada tashkil etgani uchun alohida tashakkur aytaman. Hamda tashkilotimizga raislikni qabul qilib olgani bilan chin dildan qutlayman. Anjumanimizda qadrli do'stimiz Gurbanguli Melikulovichni ko'rib turganimdan mamnunman. Va Turkmanistonga tashkilotimizning kuzatuvchi maqomi berilishi to'g'risidagi tarixiy qarorni to'liq qo'llab-quvvatlayman. Bugun summitimizda tashkilotimiz asoschilaridan biri faxriy raisimiz Qozog'iston Respublikasi birinchi prezidenti elboshi muhtaram Nursulton Abishovich video murojaat bilan ishtirok etganini
alkışlayımız. Hürmetli delegasyonlar, rahbarları, umumi til ve müşterek kadriyatlar birliği asasında şakillengen kengeşimiz dairesinde bugünkü kunda siyasi, savdo iqtisodiy, sarmoyavi, transport, logistika ve madani gumanitar sahalardaki hamkorlik jadal rivojlanmoqda. Og'ir pandemiya davrida ham biz sherikligimizni kengaytirishga, bir-birimizga yordam berib aloqalarimizni muntazam rivojlantirishga intilib kelmoqda biz. Aminmanki, bugun qabul qilinayotgan qaror bilan Turkiya kengash nomi Turkiy davlatlar tashkiloti deb o'zgartirilishi hamkorligimizni yanada rivojlantirish uchun mustahkam zamin yaratadi. Ushbu muhim qadam tashkilotimiz faoliyatini sifat jihatdan yangi bosqichga olib chiqib, uning xalqaro maydondagi o'rni va nufuzini keskin oshirishga ishonaman. Uchrashuvimizda imzolanadigan Turkiya dunyo nigohi 2040 istiqbolli dasturiy hujjati ham ushbu ezgu maqsadga xizmat qiladi. Muhtaram anjuman ishtirokchilari, hozirgi vaqtda dunyoda yuz berayotgan shiddatli jarayonlar, turli tahdid va xatarlar, pandemiya sinovlari, oziq-ovqat xavfsizligi, iqlim o'zgarishi va ekologiya bilan bog'liq muammolar barchamizning oldimizga yangi dolzarb vazifalarni qo'ymoqda. Bu esa davlatlarimizning hamkorlik borasidagi hali ishga solinmagan ulkan imkoniyatlardan to'laqonli foydalanishini taqozo etmoqda. Shu munosabat bilan quyidagi takliflarni bildirmoqchiman. Birinchidan, tashkilotimiz doirasida savdo aloqalarini kengaytirish uchun qulay va jozibador sharoitlarni yaratishimiz lozim. Oxirgi yillarda O'zbekistonning qardosh mamlakatlar bilan umumiy tovar ayirboshlash hajmi 2 barobar oshganini alohida ta'kidlamoqchiman. Shu bilan birga, bu ko'rsatkichlar mavjud salohiyatimizga mos emas desak adashmagan bo'laman. Tahlillar shuni ko'rsatmoqdaki, faqat 2020 yilda davlatlarimiz umumiy importi 420 milliard dollarga teng bo'lgan bo'lsa, a'zo mamlakatlar o'rtasidagi o'zaro import hajmlari esa 21 milliard dollarni tashkil etadi. Shu bois 3-chi davlatlardan kirib kelayotgan mahsulotlarni tashkilotimizga a'zo mamlakatlarda ishlab chiqarish mumkin bo'lgan tovarlar hisobidan qoplash eng dolzarb vazifamizga aylanishi lozim. Bu borada mavjud imkoniyatlarni atroflicha o'rganish maqsadida Turkiy davlatlar savdo hamkorligi bo'yicha tadqiqot markazini tashkil etishni taklif etamiz. Ushbu markaz savdo to'siqlarini bartaraf etish, elektron tijoratni keng joriy etish, eksport-import hajmlarini ko'paytirishga qaratilgan aniq takliflar hamda qo'shma harakatlar rejasini ishlab chiqish va amalga oshirish bilan shug'ullanishi darkor. Ikkinchidan, savdo-iqtisodiy hamkorligimizni yanada rivojlantirish uchun transport va tranzit masalalariga alohida e'tibor qaratishimiz zarur. Tarixdan ma'lumki, Turkiy xalqlar yashab kelgan mintaqalar ming yillar davomida sharq va g'arb, shimol va janub o'rtasida transport va savdo ko'prigi vazifasini bajargan. Bugungi vaziyat bizdan Xitoydan Yevropagacha bo'lgan va mamlakatlarimiz hududidan o'tayotgan yangi transkontinental transport yo'lagini yanada rivojlantirishni talab etmoqda. Bu boradagi hamkorlikni tizimli yo'lga qo'yish uchun Turkiy davlatlar tashkilotining transport sohasidagi o'zaro bog'liqlik dasturini ishlab chiqishni taklif etamiz. Ushbu dastur mintaqalararo multimodal koridorlarni rivojlantirish, chegaralardan o'tish tartiblarini soddalashtirish,
boshqona, sanitariya va boshqa turdagi nazorat jarayonlarini raqamlashtirish, transport va tranzit tariflarini optimallashtirish masalalariga samarali yechimlar topishga qaratilishi lozim. Uchinchidan, sanoat kooperatsiyasini kuchaytirish bugungi kun talabiga aylanmoqda. Davlatlarimizda mavjud bo'lgan ixtisoslashgan tashkilotlar negizida injiniering va texnologiyalar markazlarini tashkil etish maqsadga muvofiqdir. Ularning faoliyatini qo'shilgan qiymat zanjirlarini yaratish va raqobatbardoshlik tamoyillariga asoslangan qo'shma loyihalarini birgalikda ishlab chiqishga yo'naltiriladi. Bunday loyihalarni kelgusida tuziladigan qo'shma investitsiya jamg'armasi hisobidan moliyalashtirish mumkin bo'ladi. Ushbu tashabbusni ro'yobga chiqarish hamda bu borada yangi imkoniyatlar ochish uchun kelgusi yili O'zbekistonda Turkiy davlatlar sanoat haftaligini o'tkazish niyatda biz. 4-chidan sammitimiz raqamli asrda yashil texnologiyalar va aqlli shaharlar mavzusida o'tayotgani muhim ahamiyatga egadir. Davlatlarimizning har biri turli sohalarda raqamlashtirish jarayonlarini joriy etish tajribasiga ega. A'zo mamlakatlarda birinchi navbatda Turkiyada bu sohada to'plangan tajribani inobatga olib, aqlli shaharlarni barpo etish bo'yicha tajriba almashish va innovatsiyalarni transfer qilish maqsadida ekspertlar va IT mutaxassislar uchun doimiy platforma yaratish muhimdir. Bu boradagi ilk qadam sifatida 2022 yilda ekspertlar konferensiyasini o'tkazishni taklif qilamiz. 5-chidan hozirgi paytda dunyoda iqlim o'zgarishi va ekologiya muammolari hamda uglerod neytralligiga erishish va yashil iqtisodiyotga o'tish tobora o'tkir zaruriyatga aylanmoqda. Orol dengizining qurishi nafaqat mintaqamiz, balki uning tashqarisidagi ko'plab mamlakatlarga ham jiddiy ta'sir ko'rsatmoqda. Bu kabi ekologik fojialarning salbiy oqibatlarini yumshatish, ularning tarqalishini oldini olish uchun Birlashgan Millatlar Tashkiloti bilan hamkorlikda Turkiy mamlakatlarning atrof muhit muhofazasi bo'yicha tuzilmasini tuzish tashabbusini ilgari suramiz. Mazkur tuzilma qarorgohini ushbu ekologik ofatdan eng ko'p zarar ko'rgan Orol bo'yi hududlaridan birida joylashtirish maqsadga muvofiq bo'lar edi. 6-chidan qadimiy Xiva va Qo'qon shaharlarida bo'lib o'tgan madaniyat va turizm vazirlarimizning samarali uchrashuvlari xalqlarimiz naqadar boy tarixiy va madaniy merosga ega ekani, sayyohlik sohasida katta imkoniyatlarimiz borligini yaqqol ko'rsatdi. Biz Turkiy dunyo turizmi va tabarruk ziyorat sayyohlik loyihalarini amalga oshirish, hunarmandchilik ko'rgazmalari, etnosport musobaqalarini o'tkazish, madaniy meros obyektlarini saqlash va restavratsiya qilish va boshqa yo'nalishlarni qamrab olgan yo'l xaritasini birgalikda ishlab chiqishni maqsadga muvofiq deb hisoblaymiz. 7-chidan, bugungi sammitimizda Turkiya dunyo birligiga salmoqli hissa qo'shgan ulug' mutafakkir va davlat arbobi Mir Alisher Navoiy nomidagi xalqaro mukofotni ta'sis etish haqidagi qaror qabul qilinishi munosabati bilan barchangizga yana bir bor minnatdorchilik bildiraman. Turkiya dunyoning buyuk vakillari umumbashariy madaniyat va sivilizatsiya taraqqiyotiga qanday ulkan hissa qo'shgani hammamizga ma'lum. Mana yaqinda Istanbul shahrida qayta ta'mirlangan muhtasham Ataturk madaniyat markazida Turkiy dunyoning ulug' allomalari simolari yod etilgani ayniqsa e'tiborlidir. Tashkilotimizga a'zo barcha mamlakatlar fondlarida ana shu bebaho meros asrab-avaylab saqlanmoqda.
Jumladan O'zbekistonda ham mushtarak tariximiz, madaniyatimizga oid 200 mingga yaqin noyob qo'lyozmalar mavjud. Ana shu nodir asarlarni birgalikda o'rganish, ularni tarjima qilish, yagona elektron bazasini yaratish, bu sohaga raqamli texnologiyalarni joriy etish maqsadida turkiy tili davlatlarining tarixiy, ilmiy va madaniy merosini o'rganish tadqiqot markazini tashkil etishni taklif etamiz. O'ylaymanki, ushbu markaz qardosh xalqlarimizning bebaho merosini kelgusi avlodlar va dunyo xalqiga yetkazishga muhim hissa qo'shadi. 8-dan kelajagimiz davomchilari bo'lgan yoshlar mamlakatlarimiz aholisining katta qismini tashkil etmoqda. Bugun yosh avlodning xalqlarimiz hayoti va taqdiridagi o'zaro munosabatlarimiz rivojidagi o'rni tobora ortib bormoqda. Ularni har tomonlama qo'llab-quvvatlash, kreativ g'oya va loyihalarni rahbarlantirish, milliy qadriyatlarimizga yod bo'lgan ta'sirlardan asrab-avaylash barchamizning asosiy vazifalarimizdan biridir. Bu boradagi sa'y harakatlarimizni birlashtirish maqsadida 2022 yilni Turkiy dunyoda yoshlar tashabbuslarini qo'llab-quvvatlash yili deb e'lon qilishni taklif etamiz. Uning doirasida birgalikda aniq chora-tadbirlarni tuzish, qo'shma dasturlarni ishlab chiqish va amalga oshirish mazkur masalani navbatdagi sammitimiz kun tartibining asosiy mavzusi etib belgilash o'rinli bo'lar edi. Hurmatli yig'ilish qatnashchilari, Afg'onistondagi hozirgi murakkab vaziyat barchamizning e'tiborimiz markazida turibdi. Ushbu mamlakatning gumanitar inqirozga tushib, xalqaro maydonda yakkalanib qolishiga, uning terrorchilar makoniga aylanishiga yo'l qo'ymaslik nihoyatda dolzarbdir. Afg'onistonning yangi hukumati bilan muloqotlarda yondashuvlarimiz umumiy va yakdil bo'lishi lozim. Qadrli do'stlar, O'zbekiston Respublikasi bugungi sammit kun tartibiga kiritilgan qo'shma deklaratsiya, tashkilotimiz tarkibidagi kuzatuvchi hamda sheriklik maqomlari ta'sis etish to'g'risidagi qarorlar va boshqa muhim hujjatlarning imzolanishini qo'llab-quvvatlaydi. Bosh kotib Bag'dod Amriyevning vakolat muddatini uzaytirishni ham to'la ma'qullaymiz. Ishonchim komilki, bugungi uchrashuvimiz va erishilgan kelishuvlarimizning amalga oshirilishi qardosh xalqlarimizning umumiy farovonligi va ravnaqiga xizmat qiladi. Katta mamnuniyat bilan yangi nom olgan Turkiy davlatlar tashkilotining birinchi sammitini o'tkazish uchun siz aziz hamkasblarimdan kelgusi yil O'zbekistonga tashrif buyurishingizni taklif etaman. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Sammit yakunida tashkilotga raislik Turkiya Respublikasiga o'tishi va Turkiy davlatlar tashkilotining birinchi sammiti kelgusi yilda O'zbekistonda o'tkazilishi to'g'risidagi qarorlar qabul qilindi. Davlat rahbarlari 10 ortiq hujjat sammitning yakuniy deklaratsiyasini, Turkiy dunyo nigohi 2040 dasturiy hujjati va kun tartibiga kiritilgan boshqa qarorlarni imzoladilar. Sammit yakuniga yetgach, O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev Turkiya Respublikasi prezidenti Recep Tayyip Erdo'g'on bilan uchrashdi. Davlatimiz rahbari Turkiya yetakchisini Turkiy davlatlar tashkilotining tarixiy sammiti muvaffaqiyatli o'tkazilgani va ushbu nufuzli mintaqaviy tuzilmaga raislikni qabul qilib olgani bilan yana bir bor tabrikladi. Prezidentlar O'zbekiston-Turkiya strategik sheriklik va ko'p qirrali hamkorlik munosabatlarini yanada mustahkamlashning dolzarb masalalarini ko'rib chiqdilar. Savdo iqtisodiy va investitsiyaviy hamkorlikdagi bugungi yuqori sur'atlarni saqlab qolish, tovar ayirboshlashni ko'paytirish, ikki mamlakatning yetakchi korxona, kompaniya va banklari kooperatsiyasini kuchaytirish muhim ekani ta'kidlandi. Gumanitar aloqalar faollashgani, O'zbekiston va Turkiyada madaniy tadbirlar muntazam o'tkazilayotgani mamnuniyat bilan qayd etildi. Shuningdek, uchrashuvda mintaqa kun tartibidagi masalalar yuzasidan ham fikr almashildi. Ben hurmatli prezidentimiz
Şevket Mirziyoyev'i ikinci dönemi dolayısıyla kutluyorum. Men avvalo hurmatli prezident Shavkat Mirziyoyevni yaqinda bo'lib o'tgan prezident saylovidagi g'alabasi bilan qutlamoqchiman. Bu janob Mirziyoyevning ushbu saylovdan so'ng ilk xorijiy safari hisoblanadi. Bu tashkilot sammiti nufuzini yanada oshiradi. Umuman olganda O'zbekistonning ushbu tashkilotga a'zo bo'lishi barchamizni quvontirdi. Chunki u 10 yildan buyon kutilayotgan voqea edi. 2009-yilda tuzilgan tashkilot O'zbekistonning a'zo bo'lishi bilan butunlay boshqa, kuchliroq pozitsiyaga erishdi. Ana shu qisqa muddat ichida O'zbekiston prezidenti tomonidan ko'plab tashabbuslar ilgari surildi va ular bugungi kunda hayotga tatbiq etilmoqda. Shuning o'ziyoq rasmiy Toshkentning turkiy dunyoda o'z o'rni va pozitsiyasi borligini ko'rsatadi. Markaziy Osiyo aholisining deyarli yarmini tashkil etuvchi yosh, dinamik tarkibi bilan jiddiy salohiyatga ega bo'lgan O'zbekistonsiz Turk davlatlari tashkilotining mavjudligini gapirish imkonsiz edi. Mana 2 yildirki bu kengash O'zbekistondek a'zosi bilan anchagina kuchli tuzilmaga aylangan. Keyingi 2 yil ichida Turkiy davlatlar tashkiloti tomonidan avvalgi yillarga nisbatan anchagina jiddiy loyihalar amalga oshirila boshlandi. Bu tabiiyki bir tasodif emas. Sababi O'zbekistonning a'zoligi bilan tashkilot o'z faoliyati ko'lamini kengaytirish va quvvatini oshirish imkoniga ega bo'ldi. Zero O'zbekiston 3000 yillik tarixga ega bo'lgan madaniyati yuksak mamlakat. Ana shunday davlatning tashqi dunyoga ochilishi muhim edi. Buni yaxshi bilgan janob Mirziyoyev hukumat tepasiga kelgach eng dastlabki islohotlardan biri sifatida tashqi dunyoga ochildi. Avvaliga qo'shni mamlakatlar bilan chegaralar ochildi. Keyin esa ochiqlik siyosatining geografiyasi yanada kengaya boshladi. Ana shu islohotlarning o'ziyoq O'zbekistonda 3-chi renessans davri boshlanganligini ko'rsatadi. Nega unday deyapman? Tarixdan ma'lumki, 1-chi va 2-chi renessans davrida turk zaminida atoqli dunyoviy va diniy allomalar, olimlar yetishib chiqib, bugungi kunda ham dunyoni lol qoldirayotgan asarlar yaratishgan. Janob Shavkat Mirziyoyev ilm-fanni rivojlantirish, yosh avlod orasidan buyuk allomalarga munosib olimlar yetishib chiqishi uchun har sohada tub islohotlarni olib bormoqda. Bu borada yurtingizda xalqaro darajada yangi sahifa ochildi deyish mumkin. Yangi O'zbekiston o'z oldiga katta maqsadlarni qo'ydi. Iqtisodiyot, siyosat, ijtimoiy hayot, madaniyat va boshqa sohalarda katta marralarni zabt etishda eng rivojlangan mamlakatlar bilan hamkorlik yanada kuchaydi. Turk davlatlari tashkilotiga a'zo bo'lish orqali 3-chi renessans harakatini nafaqat O'zbekiston, balki butun turkiy dunyo miqyosida amalga oshirish yo'lida muhim qadam tashlandi. Turkiy kengash boy o'tmishga tayangan holda o'zaro ishonch bilan rivojlanishning yangi bosqichiga chiqishga zamin yaratadi. Bu borada faqat madaniy emas, balki iqtisodiy jihatdan yuksalish ham muhim ahamiyatga ega. Bunda o'zaro ishonch bo'lishi lozim. Turkiy davlatlar tashkiloti ana shu ishonch vazifasini o'taydi. O'zbekiston shubhasiz Markaziy Osiyoda hal qiluvchi kuchlardan biri. Mintaqada xavfsizlik va barqarorlikni ta'minlash yo'lida ham dadil qadamlar tashlanmoqda. Keyingi oylarda Afg'onistondagi vaziyat keskin o'zgardi. Ana shunday vaziyatda ham O'zbekiston qo'shni Afg'onistonga yordam qo'lini uzatdi. Bu hamkorlikda juda muhim. Ana shu holatning o'ziyoq O'zbekiston ishonsa bo'ladigan mamlakat ekanligini, tinchlik tarafdori ekanligini yana bir karra namoyon qildi. O'zbekiston tarixiy geçmişiyle, kültürüyle hakikaten. O'zbekiston tarixiy o'tmishi va madaniyati bilan turk dunyosining ajralmas bir muhim qismi hisoblanadi. Samarqand, Buxoro, Xivasiz turk dunyosini tasavvur qilib bo'lmaydi. Alisher Navoiy, Mirzo Ulug'beklar yetishib chiqqan zaminsiz ham turkiy dunyo butun emas edi. Shu jihatdan olib qaraganda O'zbekistonning Turkiy tilli davlatlar tashkilotiga a'zo bo'lishi uzoq kutilgan edi. 2019-yili janob Shavkat Mirziyoyev tashabbusi bilan O'zbekiston mazkur kengashga a'zo bo'ldi. Bu qaror turk dunyosining ijtimoiy iqtisodiy tomondan ham mustahkamlanishga turtki berdi. Chunki O'zbekiston iqtisodiyoti va yosh dinamik aholisi bilan yaqqol ajralib turadi. Bugungi kunda O'zbekistonda kichik va o'rta biznesdan yirik investitsion loyihalargacha muntazam amalga oshirilib, jiddiy o'zgarishlar kuzatilmoqda. Tashqi ochiq siyosati bilan yurtingiz qo'shni mamlakatlar qolaversa, turkiy dunyo mamlakatlarini ham quvvatlantirmoqda. Chunki O'zbekiston Turkiy kengashga a'zo bo'lgach, ko'plab muhim tashabbuslarni ilgari sura boshladi. Bu esa o'z navbatida turkiy dunyoning iqtisodiy, ijtimoiy jihatdan yuksalishga jiddiy turtki bermoqda. Masalan, Shavkat Mirziyoyev tomonidan Turkiy tilli davlatlar tashkilotiga a'zo bo'lgan mamlakatlardagi yosh tadbirkorlar forumini tashkil etish tashabbusi bildirilgandi. Bundan bir qancha vaqt muqaddam
ushbu forum Toshkentda muvaffaqiyatli amalga oshirildi. Unda Ozarbayjon, Qozog'iston, Qirg'iziston va Turkiyadan 250 dan ortiq yosh tadbirkorlar o'zaro uchrashib, hamkorlik kelishuvlarini imzoladilar. Tashabbus va takliflar nafaqat mintaqa mamlakatlarining, balki o'sha qo'shni mintaqalardagi davlatlarning manfaatlariga, qolaversa Markaziy Osiyo mintaqasining o'sha strategik hamkorlari hisoblanadigan bu Rossiya, AQSh, Xitoy, Yevropa ittifoqi manfaatlariga ham javob beradi. Aniq bir raqamga e'tiboringizni qaratadigan bo'lsam, masalan, so'nggi yillarda o'sha savdo hajmining oshish natijasida Xitoydan Yevropaga mahsulotlarni eksport qilish bugun kunda dengiz yo'llariga nisbatan quruqlik orqali eksport qilish, ya'ni 3.5 barobar arzon. Shuning natijasida 2020 yilda o'sha Xitoydan Yevropaga quruqlik orqali mahsulotlarni eksport qilish 50%ga o'sgan. Endi geografik jihatdan qaraydigan bo'lsak, Turkiy davlat tashkilotiga a'zo davlatlarning joylashuvi Xitoyga masalan muqobil bir transport yo'laklarini taqdim etishi mumkin. Prezidentimiz nafaqat takliflar bildirdilar, balki ularning o'sha amalga oshirish mexanizmlarini ham aytib o'tdilar. Shu nuqtai nazardan bildirilgan tashabbuslar tashkilot doirasida belgilangan vazifalarni samarali amalga oshirish imkonini beradi va tashkilotni amaliy masalalarga e'tibor qaratish imkonini beradi. Prezidentimiz alohida urg'u berdilar, ya'ni Turkiy davlat tashkilotiga a'zo davlatlarning import hajmi 420 milliard dollarni tashkil qiladi. Lekin shunday bo'lsa-da, o'zaro import hajmi 21 milliard dollar, atigi 5%ni tashkil qiladi. Shu nuqtai nazardan savdo sohasida hamkorlikni yanada rivojlantirish maqsadida savdo hamkorligi bo'yicha tadqiqot markazini tashkil qilish tashabbusini ilgari surdi. Ushbu tadqiqot markazini nafaqat tashkil etish, balki uning ustuvor yo'nalishlari sifatida o'sha mavjud savdo to'siqlarini olib tashlash, eksport import hajmlarini oshirish, bundan tashqari elektron tijoratni o'sha keng tatbiq etishni ilgari surdiradi. O'zbekistonda keyingi yillarda O'zbekistonda xorijiy investorlar uchun ko'plab imkoniyatlar yaratildi. Janob Shavkat Mirziyoyev sa'y harakati bilan boshlangan bu islohotlar O'zbekistonda juda katta loyihalarning amalga oshirilishiga turtki bo'lmoqda. Bizning kompaniya ham O'zbekiston investitsiyalar va tashqi savdo vazirligi, shuningdek energetika vazirligi bilan hamkorlikda bir necha loyihalar bo'yicha kelishuvga erishgan. Ayni paytda bizning holding tomonidan Toshkent viloyatida quvvati 240 megavatt bo'lgan issiqlik elektr stansiyasi qurilmoqda. Loyiha qiymati 150 million dollarni tashkil qiladi. Qurilish vaqtida 500 ga yaqin yangi o'rinlari yaratildi. Issiqlik elektr stansiyasi foydalanishga topshirilganda 100 kishi doimiy ish bilan ta'minlanadi. Mazkur issiqlik elektr stansiyasi yiliga 2 milliard kilovatt miqdorida arzon elektr energiyasini ishlab chiqarish imkonini beradi. Bilasizmi, mana shu loyihani amalga oshirish davomida O'zbekistonning chindan ham dunyoga ochilgani, mamlakatda chet ellik investorlarga imkoniyatlar va imtiyozlar berilayotganini va bu quruq gap emasligini o'z ko'zimiz bilan ko'rdik. Shu bois ham ishonch bilan O'zbekistonda ikkinchi loyihani amalga oshirish kirishdik. Unga ko'ra Sirdaryo viloyatida ham quvvati 220 megavatt bo'lgan issiqlik elektrostansiyasi qurishga qaror qildik. Bu loyihani amalga oshirishda ham 500 ga yaqin kishi ishga jalb qilinadi. Yurtboshimiz hunarmandchilik ko'rgazmalarini tashkil etish hamda hozirgi kam e'tibor berilayotgan etnosport musobaqalarini o'tkazish hamda madaniy meros obyektlarimizni saqlash, restavratsiya qilish, konservatsiya qilish hamda boshqa yo'nalishlarni qamrab olgan keng ma'nodagi yo'l xaritasini tuzish haqida tashabbus bilan chiqdilar. Turkiy tilli davlatlarning tarixiy, ilmiy va madaniy merosini o'rganish tadqiqot markazini tashkil etish to'g'risida ham katta bir tashabbus bilan chiqdilar. Barchamizga ma'lumki, ushbu kengash a'zolari barcha davlatlar fondlarida ko'plab bebaho asarlar, qo'lyozmalar mavjud va bu Turkiy davlatlar adabiyotlarini, ilmini, tarixini tatbiq qilish, o'rganish, uni tarjima qilish, kelgusi avlodga yetkazib berish maqsadida tashabbus bilan chiqdilar. Bu tashabbuslar Turkiy davlatlarini, aholisini, shu jumladan O'zbekiston aholisini ilmli, bilimli qilish, boy tariximizni o'rganishga, boy madaniy merosimizni avaylab asrashga qaratilgan bir g'amxo'rlik sifatida qabul qilish mumkin. Yangitdan tashkil qilingan Turkiy davlatlar tashkiloti mavjud integratsion omillar bilan bir qatorda xalqlarning madaniy va til yaqinligini hamda qardoshligi jihatdan mintaqamiz uchun juda noyob formatda. Ushbu platforma doirasida konsensusga erishish va qabul qilingan qarorlarni amalga oshirish imkoniyatlari juda yuqoridir.
Bunday kulla şarayı Türkiye nazar 2040 kabi istiqbolli dasturi hujjatlarni qabul qilish imkonini berdi. Ushbu strategik dastur savdo, transport, raqamlashtirish, fan, texnologiya, ta'lim va hamkorlikning boshqa muhim yo'nalishlarini rivojlantirish bo'yicha sa'y harakatlarini birlashtirishni nazarda tutadi. Aynan ushbu sohalarga O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyev alohida e'tibor qaratib, tashkilotga a'zo davlatlar va kuzatuvchilar o'rtasidagi hamkorlikni kuchaytirish aniq mexanizmlarini taklif qildi. Ushbu sammitda bizning prezidentimiz turkiy tilli davlatlar bilan birgalikda bir xalqaro tahlil markaz tashkil qilish. Bu bizi tarixiy madaniy merosimizni o'rganish markazi. Turkiy xalqlarining tarixini qarasak, bu juda ham boy va qadimgi tarix. 6 asrdan boshlab turkiy xalqlar etnos sifatida tarixiy jarayonga chiqishdi va juda katta bir joylarda rivojlantirishni boshlashdi. Ya'ni biz turkiy sivilizatsiya to'g'risida gapirsak bo'ladi bu yer. Turkiy davlatlarda juda ko'p tahliliy markazlar bor shu tarixiy merosni o'rganish bo'yicha, lekin ular bir-birlari bilan bir qandaydir bir birlik sifatida emas, hammasi bir jarayon alohida o'tib boryapti. Ya'ni bir koordinatsion degan bir jarayon yo'q bu yerda. Agarda mana shunaqa markaz tashkil qilingan bo'lsa, bu bizning tadqiqotlarimizni juda ham chuqur olib borishga yordam beradi deb o'ylayman. Chunki juda ko'p davlatlarning tarixi, madaniy merosi hali oxirgacha o'rganilgan emas. Ko'p masalada hali o'rganish kerak. Biz institutimiz Markaziy Osiyo xalqaro instituti ham bir necha vazifalar turibdi deb o'ylayman. Institutimizni alohida bir asosiy yo'llanmasi bor. Bu Markaziy Osiyoni tarixiy madaniy merosini o'rganish vazifasi qo'yilgan prezidentimiz tomonidan. Shuning uchun bir alohida bir bo'lim ham tashkil qilingan. Markaziy Osiyo davlatlari bu Turkiy dunyoni bir negizi deb o'ylayman. Chunki asosan bu yerda joylashgandik va Markaziy Osiyo sivilizatsiyasi ham bu yerda joylashgan. Bu bizning Markaziy Osiyo davlatlarida tashkil qilinayotgan jarayonlar bu O'zbekistonda, Qirg'izistonda, Qozog'istonda, Turkmanistonda shu jarayonlarni o'rganish bo'yicha bizda alohida tag'in bir necha vazifalar paydo bo'lyapti. Va o'ylaymanki, agarda mana shunaqa tahliliy markaz tashkil qilinsa, bizning institutimiz shu markaz bilan birgalikda juda ko'p katta ishlar olib borishi mumkin. Prezidentimiz 2022 yilni Turkiy dunyoda yoshlar tashabbuslarini qo'llab-quvvatlash yili deb e'lon qilishni taklif qildilar. Bu taklif ostida juda ham muhim g'oyalar yotadi. Ya'ni ekologik o'zgarishlarda yoshlarning munosabati qanday, ishtiroki qanday bo'ladi? Qanday qilib raqamli rivojlantirish sohasida dasturchilarni qo'llab-quvvatlash tajribasini Turkiy olamida mana shu yoshlar orasida targ'ibot qilish, bu narsani tizimli yo'lga qo'yish. Va yana bir muhim jihati, prezidentimiz o'zlari nutqlarida aytib o'tdilarki, yoshlarimizni mana shu turkiy tilli davlatlarni qadriyatlariga mos qilib tarbiyalash, ulg'aytirish maqsadida alohida dastur, chora-tadbirlar dasturi ishlab chiqilishini taklif qildilar. O'tgan sammitda prezidentimiz alohida tashabbus bildirgandilarki, mana shu mamlakatimizda turkiy tilli davlatlarni yoshlar vakillari, ya'ni vazirlar, idora rahbarlarini uchrashuvini o'tkazib, ular bilan mana shu birgalikda qo'shimcha chora-tadbirlar ishlab chiqishni bir reja qilgan edik. Bu yil birinchi marta O'zbekistonda Toshkent shahrida turkiy tilli davlatlarni yoshlar siyosatiga mas'ul bo'lgan rahbarlarning uchrashuvi bo'lib o'tdi. Bu uchrashuvda juda katta tadbirkorlik forumi bo'lib o'tdi. Turkiy tilli davlatlarni tadbirkorlari kelib, O'zbekistondagi sharoitlar va umuman boshqa mamlakatlar bilan nima biz imkoniyatlarimiz borki, hali biz uni amalga oshirmadik. O'sha hamma imkoniyatlarni o'rganib, hamkorlik dasturini yo'lga qo'yib va O'zbekistondagi mana shu tadbirkorlik sohasiga berilayotgan e'tiborni o'sha turkiy tilli davlatlarda ham yoshlar uchun keng yoyish va ular bilan hamkorlikni yo'lga qo'yishdan iborat edi. Endi bu soha nafaqat tadbirkorlik, bu endi ekologiya, IT texnologiyalar, tadbirkorlik, ta'lim va boshqa sohalarda ham mana shu prezidentimizni tashabbuslaridan keyin amalga oshiriladi. Mana shu yangi mehnat bozoriga kirib kelayotgan yoshlarni to'g'ri prognoz qilib, ularga to'g'ri kasb-hunar o'rgatib, ularga yaratiladigan imkoniyatlarni resurslar bilan bog'lay olsak, mana shu prezidentimizni asosiy o'rtaga tashlagan g'oyalari ham shu. Ya'ni aholini asosiy qatlamini tashkil qiladigan yoshlarga alohida dastur bo'lishi, bu har bir mamlakat uchun o'ta muhim. Sababi ular bu orqali o'sha mamlakatdagi
stabilizatsiyani, ya'ni tinchlik, farovonlik, yoshlarga imkoniyatlarni va eng muhimi iqtisodiy barqaror rivojlanishni ham inobatga olish mumkin. Mana shu turkiy tilli davlatlarda ham buni birgalikda amalga oshirsak, mushtarak g'oyalarimiz albatta o'zining natijasini beradi deb o'ylayman. Turkiy davlatlar tashkiloti faqat nom emas, maqsadlar ham va shunga qarab natijalar ham tobora o'zgarib bormoqda. Muloqotlarning asosiy maqsadi esa umumiy tarixga ega bo'lgan xalqlarning yanada yaqinlashuvi, o'zaro iqtisodiy aloqalarni rivojlantirish, mintaqada yashayotgan ko'p millionli aholining farovonligini ta'minlashdan iborat. Summit doirasida muvaffaqiyatli o'tkazilgan qator idoraviy uchrashuvlar, biznes forumlar, madaniy tadbirlar doirasida imzolangan shartnomalar, kelishuvlar aynan shu maqsadlar uchun xizmat qiladi. Kuzning jozibasi salqin havosi albatta tashkilot 8-chi sammitiga ham o'ziga xos kayfiyat baxsh etdi. Shunday qilib 2021-yilning 12-noyabri turkiy dunyo uchun mana shunday juda muhim uchrashuvlar, tashabbuslar sanasi sifatida tarixga kirdi. Oldinda esa hamkorlikni yangi bosqichga olib chiqishning juda muhim vazifalari ham turibdi. Davlatimiz rahbarining bu vazifalar bilan uyg'unlashgan yuksak tashabbuslari esa nafaqat O'zbekiston balki tashkilot nufuzini xalqaro miqyosda oshirish, bugungi davrning o'tkir muammolarini birgalikda hal qilish, do'stlik, qardoshlik munosabatlarini mustahkamlashni nazarda tutgan.